Yaşlı da mal değil mi? Haa, rahmet. Bolam. Ben neşe illerden beri dokun alışışını maksat kılıp yürgendi. Hakkı bana şu maksadın yet edip durupsan. Yet edip durupsan degeniz ne maksın dedesi? Ha, ertegi oğuliz dokunu aç yaptık mı? Doğru. Da halese. Diğerleri yetti. Ha, bu dokunu aç için az mınca hareket kıldın mı? Ozu bulmadım. Kaçı sarf haracat kıldın? Ha. Şimdi tezroq dokunu oyağa koyup yürgüz varsam, yaxşigina daromad topamız. Fakat tezroq kılışım gerek. Bola, bu meselede şaşma şaşırlık yaramaydı. Sen avval dokunu aç. Odamlarga insof bilan halol xizmat ko'rsat. Ana o'shandan keyin qutbaraka. Do'koningga ham, cho'ntangiga ham oqib kelaveradi. Ha, to'g'ri aytasiz dadasi. Bolam, odamlar sendan rozi bo'lish kerak. Insof sari baraka. Haligi do'koningdagi narsalarga qimmat narx qo'yma, bolam. Birovni qarg'ishini olmagin deyman-da. Bu ishda shoshilish yaxshi emas. Dadasi, o'zingiz bir narsa desangiz-chi. Xo'p, shularni hammasini hisobga olaman. Durdona, choyingni olib kelmaysanmi endi tezroq? Hozir. Nimaga baqirasan? Gazchi ta'mir talab bo'lib qolgan. Buraydigan yaxshi ishlamayapti. Shunaqa deng. Ha? Mayli, oy do'konimni yurg'izib olay, yangisini olib berarman. Yo'q. Sen do'koningga qara. Men kelasi oyda nafaqa olaman. O'sha oyda olamiz. Keyin onangdan yashirib qo'ygan azgina pulim ham bor. Sen do'koningga qarayver. Hatto-da. Shundan boshlamaysizmi gapni dada? Axir hozir xarajatlarim ko'pda. Xo'p. Rahmat dada. Olinglar. Qani. Keling posha, keling. Keling qiz. Choy qo'ying, o'zingiz ham o'tiring. Qani olinglar. Mirza aka. Kun kech bo'lib ketdi-ku. Ertaga barvaqt turishingiz kerak. Uxlamaysizmi? Yo'q, bir-ikkita narsalarni hisob-kitob qilib qo'yishni unutibman. Ertaga yugurib yurmay tag'in. Unda men sizga qarashib boraman. Choy iching. Mirza aka. Menam do'konda sizga qarash bor-i? Yo'q. Menga hojat yo'q. Ikkita ishchi olganman. O'shalar ishlaydi. Nima qilasiz? Pulni begina qilib. Meni ham qo'limdan keladi savdo-sotiq ishlari. Nurdona. Mana ayolim ishlamaydi. Sen uyda ota-onamga qarab tursang, shuni o'zi katta yordam. Shunday ham bu haqda boshqa gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, sen kirib borib damga olaver. Hozir oxiriga yetkazaman, keyin kiraman o'zim. Xo'p. Jamol o'rtoq kelib qoldingmi? Ha, assalom. Farhod. Yang kelgan mollarni joylashtirmabsizlar-ku. Tezlashinglar. Do'stim, tabriklayman, assalomu alaykum. Assalomu alaykum yana bir bor. Do'stim, salomatmisan? Bormisan? Rahmat, bormam. Ko'rinmaysan-ku. Shu qishloqqa ketuvdim. Keyin kelishim bilan mana bu xushxabarni eshitib qoldim-da. Marhamat. O'zim yo'qman, Farhod.
Şu desen kışnaka gidiyordum. Ha. Kiysen bana şu kuş kabarını eşlik oldu. Kiyim bir kursançılığına şerik buluydu bir anına gelirdim dostum. Yakışıklı sen de Cemal, yakışıklı sen. Ozu sanki uçuraşmak çabuk duruyordu. Ha. Şimdi bir iki de maslahatlarını verirsen de aldın dokun işletken sen mi? Evet, yağıdan havadır olma. Ben senge dokun işletiş sır asrarlarını özüm yakışıla uğurgatıp koyayım. Fakat etkenimi kılsan bu oldu. Bu oldu, bu oldu. Lekin hazır itibar verip karaydıken bulsam dostum dokunun çekeyemez. Kostuymaz. Hareket kılı yapmaz. Ha, ben senge bir iki de firmalarının rakamını verip koyayım. Hı-hı. Onlar senge masrarlarını op getiruşadı. Ham arzon, ham sifatli. Yaxshi bo'lardi. Keyin bilasanmi, senga yana bir ikkita gaplarni aytishim kerak. Bo'ldi. Keyin o'tir gaplashaylik. Yo, yo, do'stim. Hozir biroz shoshilib turibman. Buni bafurja gaplashamiz. Agar ertaga vaqting bo'lsa, men ertaga kelaman. Vaqt topaman-da, Jamol. O'zim foydamga-ku. Bo'ladigan ish bo'lgan yaxshi-da. Albatta. Bo'ldi, ertaga tushlikda bo'lmasa kutaman, Jamol. Xo'p, bo'ladi. Dostum, işinge rövaş değil mi? Sağ ol. Sağ ol. Çerçeve. Sağ ol. Hop, rahmet. Hop. Hop. O nasıl? Ha. Hudak'a şükür. Oğlumuz Esenaman dokanını aşu aldı. Hmm. Bir akıge berekesini versin. Et kendisi kesin ilahi. Oziyem azmınca yugurmadı mı? Oo. Vay, her gün öyleydi. Vay, ne maksam iken. Uyağını öyleydi, bu yağını öyleydi. Maydama, ne kub öyleme. Hala hamas yakışı bulup getirdi deyim ben. Hala ustalığa yuguradı. Hmm, hmm. Vay, harit kılış için başka dükkanına yuguradı. Bir gün karısam, kolu da hüccet. Vay, onu bacarışıyam, ozu bulmasayken dedesi. Hudaya şükür. Bolamı arzuları amalga açtı. Dükkanı hem açı oldu dedesi, sizi dualarız bilen de. Hayırlı olsun ilahim, hayırlı olsun. Şimdi doğru salda satıklısı bu oldu. Salda satıklı paspalanın organı boğandaki işler yürüyüşüp getirdi. Benim şunu eğitemem de. Yeşil ama, yaş oyla kurgan payetimizde. Bazarda kopmuyor, sana harit kılı olmazdık. Pülün bozayam, rozgarlı keregin narsalarını satıp alışka kıynelerdik. Doğru. Ciddi kıyınladı. Bu bozarınıyam, sadanıyam, öz pırabularıken de. Ha, doğru etes. Hele ki pülün bozayıyor, barakası bozmasa. Ha, ona kadar pül ne demek ki? Doğru mu? Doğru. O şey kim bozayıyam, ne dedi hala? Az narsa asayım, etkeniz de barakasını versin eken. Şunu Xudodan so'rayman. Allah'ım. Şu topgan pullarimizni barakasini bergin deyman. Bu pulni ham barakasiga kap katta ekan-da, a? To'g'ri aytasan. To'g'ri aytasan. Mana ba'zan katta pul bilan hech narsa ola olmasing mumkin. Ha. Ba'zan aksincha kichkina pul bilan ko'p narsa xarid qilish mumkin. Ha. Nasib qilgani bo'lar ekan-da, xotin. Ha. Ay, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Ha kızım? Şu? Yaxşı geldiniz mi kızım? Rahmat. Dükkanga bordingiz mi deyman? Ha. Voy, odam şunaqa ko'p. Savdoyam yaxshi bo'lyapti. Barakasini bersin. A bu qo'lingizdagi nima? Mirzakam berib yubordilar. Ro'zg'orga ul bo'l. Ha, mayli. İçkariga olib kirib qo'ying. Keyincha kelin poşa. Oshi boshlang. Sabzilarni o'zi mayda qilib, chiroyli qilib siz aytgandek. O'zim to'g'ra beraman. Xo'p, bo'ladi. Bola qoling. Xudoga shukr. Xo'p. Qaroqki. Qani? Tarvuzdan bir ko'ringlar-chi. Lekin javob beraman deya olmayman-u. Ko'rasizlar-da. Qani, men boshladim. Oling. Oling, oyi, siz. Yo, bismillah. Oling. Muzlatishga qo'yganmiding? Ha, oyi, buni muzdekkina qilib yemasangiz yeyiş qiyin hozirgi tarvuzlar. Muzdek narsa yesam bilasan, tishim zirqiraydi. Mayli, dadasi, olinglar, sizlar yevringlar, men keyinroq yeyman. Yo, yo. Ko'ring. Yo, sal issin, keyin yeyman. Olinglar. Xo'sh, bolam. Oling, kel. Do'kondagi ishlaring qalay? Do'kondagi ishlar yaxshi, dada. Bugun ham xaridorlar ancha ko'p bo'ldi. Keyin, do'stim Jamol
Vay. Ha. Ano mahalledeki. Ha. Ha. Uyam safardan kayıt geldi. Dükkan gekirdi. Ha. Uyam aldın dükkan yürütken. Çünkü anca firmalarda tanışlar varken. Şular bilen seni hem tanıştırıp koyamam dedi. Yaxşı. Xaridorlarım yana ko'payadi. Yaxşı bo'pti, bolam. Do'stlaringizning borligi yaxshi, bolam. Hoy. Oyjon, oling, unchalikmiz demas ekan. Yo'q, o'zi ko'rib turib tishim zirqirab ketyapti-ya. Voy dadasi. Mana shu yuqorida ikkita tishim ilinib turibdi. Muzday narsa yesam miyam otilib ketadi-ya. Voy, shuni oldirib tashlasam qutilamadim deyman. Onasi, onasi, yana biroz sabr qiling. Voy, mana gapirdim, tishim og'ridi-ya. Bo'ldi, bo'ldi. Sen shuni yedi, mana gapirmang umuman. Mana o'g'illaring ishi yurishyapti, xudo xolasa. Yaqinda mana pul to'plab, ya hammasini tilla chiqib beramiz. Ha, tilla deysizmi? Tilla. Dadangamcha gapiradi. Voy, tilla chiqish kerak emas. Voy, shu tishimni og'rig'i qolsa bo'ldi. Tilla chiqib qo'ydiramiz, hammasini tilla chiqish. Men o'zim ovora olib kelaman. Dada, endi hozir tillatish urf emas-da. Olamiz. Qo'yib bolam, olinglar qani. Kelin posha olinglar. Dori ichdingizmi, dori? Voy, hozir. Dori ichvoling. Ha, to'g'ri aytasan. Dorim bor, shuni tishimga qo'yib olay dadasi. Oling siz muzdekkina yeng, olinglar qani, oling. Ungacha isib qoladi dadasi, oling siz ham. Bo'ldi. Voy. Ha, o'lsin shu tishim. Ha, o'zi yaxshimisan? Rahmat do'stim, omonmisan? E, bunaqa emas-da, endi do'konni ochgandan keyin ertaroq ishga kelish kerak. E, o'rta. Ishchi kerakli odamlarga tayinlab qo'yganman. Meni bilasan-ku, uyquni yaxshi ko'raman. Ha, yaxshi. Qarasam, bugun bo'sh ekanman. Shunga yoningga bir maslahat beray deb kelaverdim. E, juda yaxshi qilibsan-da, o'sha kuni aytding-ku, nimalarni nazarda tutding, qanaqa? Mayli, do'stim, men senga bir ikki sirlarni ochaman. Shunaqa-ya. Mahsulotlarni saqlovchi omboring bor-a? Misol uchun mana sen shakar sotasan, to'g'rimi? Sotamiz. Mana shu qoplarni, shakar qoplarini saqlovchi joyiga bir chelakda suv qo'yib qo'ysang, suv? Ya'ni shakar mana shu suvni o'ziga tortib oladi. Undan keyin u og'irlashadi. Do'stim, bu yo'llar bor-da. Shuni qilish kerak. Keyin undan tashqari mana shunday suv tortuvchi mahsulotlar bor. Misol uchun mana guruch deylik, mosh deylik va hokazo va hokazo. Ana shularga ham aynan mana shu ayyorlikni qilish kerak. E, qoyili bilmasaganman, qara. Do'stim, sen do'konni yaqinda ochgansan. Shuning uchun hali ko'p narsaga aqling yetmaydi. Qolaversa, hozir aksariyat do'konlar aynan mana shu ishni qilyapti. Shunday ekan, imkoniyatni qo'ldan boy berma. Ichi ajoyib usul ekan. Xo'sh, do'stim. Do'konni ochishdan asosiy maqsad daromad ko'rish, to'g'rimi? Foyda qilishda. Foyda qilish. Yana ham ko'proq daromad qilsang qanday bo'ladi? Zo'r bo'ladi-yu. Demak, men aytgan mana shu maslahatlarga amal qilsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Ha. Keyin yana bir jihati bor. Jamol, bitta joyga boraylik, ovqatlanib qolganini ham tushuntirib berasan, bo'ptimi? Bu maslahatim aynan tarozi bilan bog'liq. Demak, boramiz, o'sha yerga gaplashamiz, ha? U bilan ham bog'liq ishlar bor degan. Ketdik, juda yaxshi. Albatta-da. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi-ku. Ha, ko'proq hamkorlarni topaverish kerak. Mijozlarimizni ko'paytirishimiz kerak. Sotuv hajmini oshirishimiz kerak. Bo'lmasam-chi? Bolam, bir daqiqaga mumkinmi? Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, bolam? Rahmat. Bir paramizdagi do'konda egasiz bo'lasiz-a? Ha, 7-chi do'kon? Ha. Anchadan beri sizdan xarid qilaman. Lekin doim tarozidan urib berishadi. Ishlaringizga aytib qo'ysangiz bo'lar ekan. Bunaqa ish qilishmasin. Balki bu ishlardan sizga xabaringiz yo'qdir. Opajon. Bilmadim-u bu gaplarni qayerdan oldingiz, lekin bizning do'konda bunaqa ishlar bo'lmaydi. Uka, mening qo'lim tarozi bo'lib ketgan. Qo'lim bilan chamalab har bir narsani necha kilo ekanligini bir deganda aytib beraman.
Keçi özümge şomazsan, sizler dükkanlarınızı harit kılgın narsamdı. Başka dükkanına borup, ölçep gördüm. Hüddü avalgı dakika yana tarazıda urulgan. Endi opa, birinciden vaxtım kamro. Endi arzimagan narsalar bilan keling bir-birimizni xafa qilmaylik-a. Agar xohlamayotgan bo'lsangiz, ana boshqa do'kondan bemalol xarid qilavering. Nima xalaqit beryapti sizga? Gap bu yoqda ekanda. Baliq boshdan sasiydi degan shu ekanda. Bila turib, birovlarning haqqini yish bu katta gunoh bola. Hozir ham bo'lsa bu yo'ldan qayting. Sizga bu maslahatim. Endi opa, maslahatingiz o'zingizga siylov. Xo'pmi? Alo. Birovda haqqi, birovda hech qachon qolib ketmagan. Ertami kechmi baribir teshib chiqadi. Valik toshlar erib ketgay. Kulal halim yemajinler. Kuchamdan jonim o'tganda. Kulal ye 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 zogir zogir yaxshimisan? Tuzumisan? Suymisan? Uydagilaring yaxshimi? Rahmat, rahmat. Uydagilaring yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Rahmat, rahmat, rahmat. Toza havoda maza qilib, bahra olib, dam olib o'tirsan. Ha, o'tiramiz, o'tiramiz. Qalay, yaxshimisan? Abu ertalab sumka ko'tarib qayoqqa yo'llandi? Do'konga o'tib kelay. Endi haligi uyga ro'zg'or, o'bi mayda chiga degandek, nevaralarga meva cheva. Do'konga o'tib kelay. Unda mayli, yo'ldan qoldirmay. Qaytishinda uy kiramiz, choy ichasan, xo'pmi? Bo'pti. Bo'pti do'stlar. Xo'p, xo'p, xo'p. Ey, Zokir? Ha. Ha, do'kon bu yoqda-yu. Men shu yerdagi do'kondan xarid qilyapman-da, do'stlar. A pulni begona qilib nima qilasan? O'g'lim do'koniga kirgan, hamma narsa yetarli-ku. To'g'ri. O'g'lini do'konda hamma narsa yetarli. Hamma narsa bor. Lekin senga qanday tushuntirsammikan? Xafa bo'lmaysan. Yo'q. Faqat men to'g'ri tushun. Endi gapirmasam, gapirmayman degan edim. Yo'q, ayt, nima bo'ldi? Bilasanmi? O'g'lingni do'konida shu tarozidan urishyapti-da. Nima? Ha. Meni o'g'limni do'konida-ya? Ha, seni o'g'lingni do'konida bir-ikki chamalab ko'rdim. Kamga o'xshadi-da? Keyin o'sha anarga do'konga borganimda taroziga qo'yib qarasam, haqiqatdan kam chiqdi. Demak, ishchilar bu ishni qilishyapti. Men o'g'limni albatta gaplashib ko'raman. Ishchilari ham xafa bo'lmaguni seni o'g'linga. Shuning uchun uzoq bo'lsa ham o'sha do'konga qatnayman hozir. Ha, bu tarozi buzoq bo'lsa kerak-da. Men o'g'limga albatta aytaman. Balkim, balkim. Bo'pti, o'zing bilasan. Xo'p. Mayli, men o'tib kelay. Hop, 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 hop. Xo'p, do'st. Xo'p. Ha, Xurshid? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men ishga kech kelaman desam, mendan kech keladiganlar ham bor ekanda, ha? Sizga bir gap aytmoqchi edim. Nima gap? Men endi bu yerda ishlamasam kerak. Nimalar deyapsan? Nima bo'ldi? Men anchadan beri bir shubha qiynardi. Lekin kecha bobomdan bir hadis eshitganimdan keyin bir qarorga keldim. Men bu yerda ishlolmayman aka. Xafa bo'lmaysiz endi. Qanaqa hadis, nimalar deyapsan o'zi? Aka, nima muammo? Bu do'konda xaridorlarning haqiga xiyonat qilib tarozidan urib qolamiz. Bu katta gunoh. Ey, o'chir ovozingni. Birov eshitib qolmasin. Aka, tushunsangizchi. Men bu yerda harom yo'l bilan pul topib, o'sha pulni oilamga, bola chaqamga borsam, oxiri nima bo'ladi? Faylasuf bo'lib ketdingmi? Ha? Undan ko'ra rostini aytib qo'ya qo. Boshqa yaxshiroq ish topgandirsan-da. Ha, yo'q aka. Qanaqa ish? Gap bunda emas. Sizga ham maslahatim, mana bu ishlaringizni yig'ishtirib, tezroq tavba qilib, boshqa ish qilganingiz yaxshiroq.
Ey, akıllı. Yığıştırgın şunaki yaplarını. Ketadigan bo'lsang, ana ketaverasan. Lekin hamma joyda ortiqcha gaplarni valdirab yurmagin. Hop, aka. Bo'pti, kir. Hisob-kitob qilib o'ray. Yo, yo, aka, shart emas. Siz o'zingizga pul so'rab kelganim yo'q. Shu gaplarni aytish uchun keldim, xolos. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum dada. Tuzumsiz? Va alaykum assalom. Men ko yaxshiman. Sen bola nimalar qilyapsan, ha? Nima? Hech narsa qilganim yo'q. Ishdan kelyapman. Birovlarning haqqiga xiyonat qilish qachondan boshlab ish bo'lib qoldi? Nima? Men senga shunaqa tarbiya berganmidim? Tushunmadim dada, nimalar deyapsiz? Qanaqa xiyonat? Odamlar do'koningga xarid uchun kirsa, torozdan urib qolayotganmiz sanu. Ya Xurshid. Darrov gap tarqatibdi-da. Hech qanaqa Xurshid emas. Shu qilgan. Uni ishdan bo'shatuvdim. Har xil gap tarqatish boshlabdi-da. Bu Xurshid emas. Buni menga do'stim aytdi. Do'stim. Butun mahalla bilar ekan. Faqat men bilmayman. Dada, bo'lmagan gap bularning hammasi. Hech qanaqa yomon ish qilganim yo'q. Sezmayapsizmi dada? Do'kon ochib, ishlarimiz yurishib ketgani uchun odamlar bizni ko'ra olmayapti. Shuning uchun shunaqa gaplar tarqatyapti. Siz menga ishoning? Men senga ishonib bo'ldim. Ertaga do'koningga boraman. Qani ko'raychi? Nimani qoyil qilayotgan ekansan? Alo. Bo'shmisan? Yaxshi. Gapim diqqat bilan eshit. Do'konni yopishingdan oldin taroziga yashirincha osilgan toshlarni hammasini olib tasha. Tushundingmi? Omborga qo'yilgan suvlarni ham hammasini olib chiqib to'kib tashagin. Yo'q, tekshirish emas. Dadam ertaga do'konga borib ko'rmoqchilar. Shunga ortiqcha gap-so'z bo'lishini xohlamayman. Tushundingmi? Bo'pti, hamma joyini saranjom qilib qo'y. Senga ishondim. Xursandsanmi? Tinchlikmi? Nimaga? Bu sizga. Nima bu? Surpriz. Mengami? Yo'q. Nima ekan bu? Ochib ko'rsangiz bilasiz. Durdona. Nahotki. Ey Xudo. Shunaqa xursand qilding. Nima deyishimni ham bilmayapman. Tilagingni. Rostami? Rost. Nima xohlaysan? Unda bo'ynimga tilla taqinchoq bering. Taqinchoqing bor-ku. To'g'ri, bor. Lekin
judayam ingichka, ko'rimsiz. Qalinroq, ko'zga ko'rinadigan taqinchoq berishingizni xohlayman. Nega jim bo'lib qoldingiz? Istaganingizni so'radiganingiz uchun aytdim. Durdona. Men bir so'zli erkakman. Oberaman dedimmi shu taqinchoqni? Albatta oberaman. Do'kondagi pullar ham to'planib qolgan. Bemalol yetadi. Bilardim. Ertagayoq borib olamiz. Rostami? Rost. Rahmat. Men ota bo'laman. Ayjon, rahmat, keling qo'shing. Qani oling o'zingiz ham. Dasturxonga qarang, oling. Ha, nimani gaplashyapsizlar? Voy. Ha? Yana mı? Nima bo'ldi? Tish bo'lmay o'lsin. Yana og'riyaptimi oyi? Voy dadas. Bo'ldi. Bo'ldi. Bugün ah, ya hazır açça doktora gebaramaz. Ya bu ne kadar bu emiydi? Şuna kliyle dede. Et şarığı can arığı deyişedi. Uzun miyim canımla, otip gitti. Kinal gittili ayım. Ha. Uzun, ne sıkı ne soğuk bu çiçe. Uzun miyim canım gittiyip gitti. Şunu aldırmasam bu emiydi, ey. Oğlum, Ali'ye bana ahvalı kurtarırsa. Kinal gitti. Doğru dede, borkili kaliyle. Şu... Menga azgina pul berib tursa. Onayni doktorga olib boray. Yo, mayli dada, mayli dada. Berish kerak bo'lsa beraman-da. Lekin shu yangi firmalar bilan hamkorlikka kelishib qo'yuvdik. Hammalariga oldindan pul o'tkazishim kerak ekan. Chunki hammasini hisob-kitob qilib qo'ydim. Ortiqcha pulni o'zi yo'q edi. Mayli bo'ladi. Lekin agar zarur desiz beraman, beraman-da. Shunaqa degan. Dadasi xonamda og'riq qoldiradigan dori bor. Hozir shuni ichaman. O'tir. Kızım, ben sizge yangi gaz plita alıp beraman diye va'da bergandim. O ise ahvalını ko'rtiribsiz. Yana biraz sabır qilishingiz to'g'ri keladi. Xo'p, dadajon, siz nima desangiz shu. Umringizdan baraka toping. Sen terganligini ko'raver. Hozir xonamda. Dorun içiyorsa bu. İlahi amin. Teşli hatır canını versin. Hem öyle işiyle gibi dada, bir de siz bir hemen. Lekin işin tuhtap kaladı. Şimdi... Ben... Bugün doğan götmek istiyordum. Götürüpsen otalmayayım ya. Ertege otaman. O zaman sizge şuna aitmek istiyordum. Siz boramadıp duru aldınız. Borishingiz hojati yo'q. Bemalol vaqtingiz bo'lganda hali o'tib kelasiz. O'zingiz hammasini ko'rasiz, dada. Firma bilan hamkorlik qilaman dedingizmi? Qanaqa firma? Adada jonga aytdingiz-ku, firma bilan hamkorligim bor deb. Jasoddasan da san ama. Shunaqa deb bahona qildim-da endi. Nimaga pulim yo'q deb bahona qildingiz? Kecha sizga va'da berib qo'ydik-ku. Nima belas bo'lib qolishim xohlayapsanmi? Aa, ungami deb.
Lekin baribir xijolat bo'ldim-da. Agar agar pagar yo'q. Eshitding-ku, dadam yig'ib qo'ygan pullari bor. Oyimdan davolatishga bemalol yetadi. Sen ko'p gapirmaginda borib kiyinib chiq tezroq endi. Nega? Taqinchoq olib beraymi yo yo'qmi fikringdan qaytdingmi? Voy, biram yaxshisiz. Tezlash, tezlash. Hozir shotlan yashtirib olay. Oyim bilan dadam kelgunlarcha borib kela qolaylik. Choyimni ichib bo'lmadim hali. Iching tezroq. Kiyinib chiq, ungacha ichib bo'laman. Xo'p. Ha, onasi ancha ahvoli yaxshimi? Shu desa bo'ladi. Sen ko'p gapirmagan. Umuman iloji bo'lsa gapirmagan. Mana doktorning gapini eshitding-ku. Bugun chiquv bo'lmasa ekan. Kelasi hafta borib, hamma tishingni tilladan qo'ydirib kelamiz. Keyin tilla tishlaringni ko'rsat-chi, yuraverasan. Kuldim. Yur, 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 yur. Oy, bir kun qulog'im tinchiydigan bo'ldi, onasi. Juda. Mana assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, qizim, tinchlikmi? Qaylikim. Nima gap? Men akamlarni ko'rgani borgandim. Akasiga nima qildi? Biroz stoblari qochibdi, ismalari ko'tarilib. Qo'ng'iroq qilib, xola-xola so'rashim kerak ekan. Yo'q, yo'q, shart emas. Hozir uxlayaptilar. Qizim, men bu dorilanishi mana oyizga. Siz tayyorlab turing. Bir ikki marta og'zini chaysachi, ancha og'rib pasayar ekan. Xo'p, xo'p, xo'p. Yur, yur, yur. Yo'q, gapiryapsanmi? Ashli aytyapsanmi? Unda, yur, yur, yur. Ana, ana. Sekin yur. Chiroyliligini ko'zing quvnaydi. Qizim, onasi dorilar tayyor bo'ldimi? Hozir, hozir dadajon. Bo'ldingizmi? Oy. Hozir, hozir. Men ovqat qildim. Uylarni yig'ishtirdim. Idishlarni yuvdim. Siz bo'lsa hali ham shu tarvuzni to'ra bera olmadingizmi? Birdan men telefonda gaplashdim. İşçiler yüklerini çürüp oluşupti. Yana ularga qiladigan işlerini tayinlab aytdim. Tushundingmi? Mi? Mana, tayyor. Hoppa. Mana, ol. Rahmat. Oyjon bilan dadajonga qo'ng'iroq qildingizmi? Yo'q. Nima qilaman qo'ng'iroq qilib? Sanatoriyada mazza qilib dam olishyapti. Keyingi haftada kelishar ekan. Baribir ham qo'ng'iroq qilib hol-ahvol so'rab qo'yingda. Men-ku kecha qo'ng'iroq qildim. Har holda qari odam, uzoqda. Siz qo'ng'iroq qilganingiz boshqa. Bo'pti. Xalroq bir qo'ng'iroq qilarman. Shu oyim bilan dadamga ham hayronman-da. Shu maza qilib, uyda oyog'ini uzatib, dam olib o'tirishmaydimi? Hali sanatoriyaga borishadi, yo qayergadir aylangani borishadi o'zlarini charchatib. Lekin shu sanatoriyaga ham ancha-muncha pul to'ladim. Nega unaqa deysiz? A, puliz bo'lsa bor, o'zingizga yetarli. Uning ustiga do'konni ham kengaytirgan bo'lsangiz. Endi
pul bor degani hamma narsaga ishlatavorish kerak degani emas da. Yotib yeganga tog'am chidamaydi degan maqol bor xalqimizda. Juda ham oshirib yuborasiz. Axir oyjonni ham, dadajonni ham nafaqalari o'zlariga yetarli. Bitta shu sanatoriyaga to'laganingizga shuncha gapmi? Ha, durdon. Beling og'rib pul topmagansan-da. Shunda tushunarding. Alo. Hop. Yaxshi. Tushirib bo'lgan bo'lsanglar, omborga saranjomlab tashib qo'yinglar. Ha, keyin rastalarni ham ko'zdan kechirib qo'yinglar. Mirza aka. Hozir. Oy. Rastalarni deyman. Agar mahsulotlar kamaygan bo'lsa, o'rnlarini chiroyli qilib to'ldirib qo'yinglar. Mirza aka. Bo'pti. Ay. Bo'pti hozir. Voy. Hop. Voy. Ha, bo'ldi, nima bo'ldi, durdon? Bilmadim. Tinchlikmi? Ay, yomon sanchib. Voy, hali voqlaydi shekilli. Yuring, yuring, doktorga boringlar. Bo'pti, bo'pti, sekin menga suyan, to'xta. To'xta telefonni. To'xta, nima bo'ldi? Voy. Voy. Uncha qo'rqitmagin. Bo'pti, yur. Qizim. Bu ham bir sinov. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana meni aytdingiz. Xafa bo'lmang qizim. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Etagingiz to'la farzand bo'ladi. Mana shu uyda yugurib yuradi bolalaringiz to'ldirib. O'zingizni qo'lga oling. Har bir narsadan hikmat izlang. Bu ahvolda ahvolingiz yana yomonlashib qoladi. Ha. Yig'lamang. Dardini bergan shifosini ham beradi. Mana ko'rasiz. Qayg'uli kunlar ketidan hali xursandchilik kunlar ham keladi, ha. Oğlum, geldin mi? Dede. Geldin mi? Assalamualaikum. O bala. Bu nima ahval? Bu nima ahval? Yani işteyim mi? Az gün içtim dedi. Az gün. Ay. Yaşlı mısınız? Durdona. Yana yig'layapsan. O'chir ovozingni. Dada. Bilasizmi u nimaga yig'layapti? Chunki u endi hech qachon bo'ldi qan ona bo'lolmaydi. Onalik baxti nima ekanligini bilmasdan o'tib ketadi. O'sha ovozingni deyapman. Ishvor baldiraverasanmi? Ahmoq. Baldirayotganim yo'q dedi. Bor haqiqatni aytayapman. Endi u ona bo'lolmaydi. Men ota bo'lolmayman. Unaqa dema. Hammasiga men aybdorman. Dada,
Oyi. Men sizlarni aldadim. Men hammani aldadim. Do'konimga kirgan hamma odamni aldadim dedi. Men odamlarning haqqiga xiyonat qildim. Men tarozidan urib qoldim. Shu qilgan harom ishlarim uchun. Odamlarning haqqiga xiyonat qilganim uchun. Kasofati bolamga urdi. Men iflosman dada. Men iflosman. Men odamlarning haqqini yeb ketganim uchun. Bolamga harom luqma yedirganim uchun. Bolam tug'ilmasdan nobud bo'ldi dada. Nobud bo'ldi. Meni kechiringlar. Meni kechiring, oyi. Menga ming la'nat bo'lsin dada. Menga ming la'nat bo'lsin. La'nat bo'lsin menga.